Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz Ruboiy mazid 2-bob. If an la la yaf an lilu mastari if in la lun. Bu bobni xususiyati fa la la bobiga mutovaa uchun keladi. Mutovaa degani o'tgan fe'lni asarini qabul qilish natijasini bildirib qo'yish. Masalan, harjamtul ibila fahron jamat. Tuyalarni to'pladim. Shunda tuyalar juda ham hurkak, ko'p ekan, to'plash qiyinroq ekan. Shunda nima bo'ldi desa, natijasi endi keladi. Tuyalar to'plandi. Bu bobni sahihiga misol ibron shaqo yabron shiqu mastari ibrin shaqun ma'nosi daraxt gullamoq, daraxtni gullashiga nisbatan mana shu fe'l ishlatiladi. Ibron shaqo daraxt gulladi, yabron shiqu daraxt gullaydi. Mubron shiqun gullovchi daraxt, mubron shaqun daraxt gullagan. Lam yabron shiq daraxt gullamadi. La yabron shiqu daraxt gullamaydi. Ibron shiq gulla, li yabron shiq daraxt gullasin. La tabron shiq daraxt gullama. Mubron shaqun daraxt gullaydigan o'rin va payt. Mana shu bilan fe'l mushtaqotlari hamda shu bobimiz nihoyasiga yetdi. Bu bobda faqatgina sahih kelgan.